Menga vaqti yo'q. Sizlar orqasidan pul top olasiz vaqasan aka. Ha, men o'shdan orqasidan pul topaman. Yig'ishtiring. Nima bo'ladi? Tushundingmi deyapman? Nima bo'ladi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi video roligimiz juda ham ajoyib, qiziqarli, bomba bo'ladi. Like va podpiska tashab qo'yishni unutmanglar. Degan akan, degan akani hamma tanisa kerak. Bugun o'sha akamizga prank qilamiz. Marhamat. Mana sizlar, hozir biz bolajonda o'tiribmiz. Hozir degan akanga telefon qilamiz. Qayerda, nima qilib yuribdi? Hozir birgaga bilib olamiz. Keyin bolajonga chaqiramiz. Reklama bermoqchimiz aka deymiz. Bungacha bizni aktyorimiz uning kelishiga yo'lda kutib oladi. Qani qayerda hozir? Bilamiz, telefon qilamiz. Chaqiryapti. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi sizlar bilan? Rahmat. Bu aka, uzr, ismingizni bilmayman. Degan akan nomerimi? Uzr aka, siz bilan ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi? Reklama bo'yicha. Ha, reklama bo'yicha. Ha, ozgina reklamamiz bor edi, o'shanga reklamangizni tushib berib, keyin o'zingiz ijtimoiy tarmoqlaringizda aylantirib bersangiz bo'ladi. Bo'ldi, qachon kelgan? Hozir qayerdasiz aka? Hozir kentda joylashdim. Ha, bo'ldi, men hozir bolajonda o'tiribman. Shartga kela olasizmi? Vaqtingiz bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladi aka, kelsangiz bahurda gaplashib, narxlarini nimasini qanaqa bo'ladi tushuntirardim. Bemalol gaplashib olardim. Bo'ldi aka, kutaman unda. Qani azizlar, endi hozir keladi. Kelishiga yaqin yo'lda, trotuarda bizni aktyorimiz kutib oladi. Prankimiz boshlanadi. Aka, ha, tanishtirib o'tay oldim. Azizlar, bu bizni hozir aktyorimiz. Aka, Akbar Shoh, ya'ni degan ekan. Tanisiz? Tanisiz, lekin tanimaganga olasiz uni. Tanimay turib, yo'q, tanimaganga emas, asl ismini so'raysiz. Hamma taniydi uni. Asl ismini so'rab, shaxsiyatiga tegib, haligi xullas eng, ya'ni kulminatsion nuqtasigacha tutash kerak-da xullas. Oxiri tutab ketib, sizni urushgacha borish kerak xullas. Mushlashishgacha. Shuni o'ynab bera olasiz, qo'lingizdan keladi. Hozir akani bolajonda turib chaqirdim. Hozir bag'dan kirib keladi, mana shu yo'ldan mana. Kirib kelyotganda siz to'xtatasiz, aka yaxshimi? Sog'ini o'zingiz hali tushuntirganimdek o'xshatib olasiz, chiroyli qilib. Ha, chotki qilib, xudo xolasa. Endi kameralarni katta kameramiz bor, uzoqdan juda ham operatorimiz kelsin baqa. Aka, mana kameramiz. Kameramiz uzoqdan yaqinlashtirib olaveradi, o'shancha ko'rinmaydi bu. Siz lekin kamerani joyini bilasiz, lekin u bilmaydi. Ko'rinmaydi ham, chunki biz ancha uzoqlikdan olyapmiz, archani orqasidan, o'shanda ham yashirinib olyapmiz. Lekin siz kamerani qattaligini bilasiz, o'shaning uchun kameraga boshlab kelishingiz kerak bo'ladi siz. Kameraga boshlab kelasiz, mana shuni kamerani to'g'risida turishdan kerak bo'ladi. Bizni keyin hozir bu kameramizni narigi tarafga o'rnashtirib qo'yamiz, va archani orasiga qo'yib qo'yamiz. Siz o'shani tagiga, archani yoniga o'sha kamerani qattaligini ko'rsatamiz sizga, o'zingizga ko'rsatamiz. O'shanga ko'rinadigan qilib o'shitga olib kelib turib, jang o'shda bo'lish kerak xolos. Qanaizlar, biz boshlaymiz. Ketmasan aka, qirsinlar, lekin bormi? Aka, kameranichi o'shga biror narsa baylabmi, chiroyli qilib o'rnatib qo'y. Bilan baylab qo'yaman, aytgin. Ha. Bo'ladimi? Ha, chiroyli qilib o'rnatib qo'y. Bu tarafga past ko'rsatish kerak. Bo'ldi. Ye, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, siz degan ekansiz? Ha, aka. Aka, biz sizning muxlisingiz. Ijodlar qalay bo'lyapti aka? Zo'r, xudoga shukr aka. Yaxshi.
Aka bu sizimiz hali quppidan quppidan qilib yurgan. Sizimiz aka TikTokga kerak, YouTubega kerak. Aha, aka lekin yangi loyihada bunaqa obrazda o'ylab topilgan shunaqa. Aka siz bilasizmi o'zi o'sha quppidan quppidan bilan Farg'ona sharmanda qolyapsiz aka? Qanday sharmanda qolaman? Endi har xil bo'lanib bo'lmas videolar qo'yib aka u videolaringizni oila davrasida ko'rib bo'lmaydi aka umuman. Qanday u birinchidan aka men oila davrasida ko'ringlar qilib chiqarmaganman u videoni. Men o'zim muxlislarimga yoqadi. Buna yo'nalish, ko'pdan yo'nalish. Nima ishim o'ylab topmagan, ishim qilmagan. Bu sharmas kimgadir yoqmasa oila a'zosi bilan ko'ra olmasak buni ko'rish shart emas. Siz agar oila a'zolaringiz bilan ko'ra olmayotgan bo'lsangiz, ko'rmay qo'yavering. Menga vobshe yoqmaysiz o'zingiz. Ismingiz nima aka o'zi? Akbar Shohman. Akbar Shohman qayerda turasiz? Farg'onadan qayerda? Aeroportdanman. Nima qilish kerak endi? Yoqmayotgan bo'lsa nimaga ko'rasiz? Qarang, xo'p, sizga yoqmasa ekan oshunga derskilashib yoqmayapti menga, nima narsa qil, nima bo'lish kerak? Aka siz o'zi shu yo'nalishda orqasidan, mana shu TikTokda orqasidan yoki qandaydir quppidim-muppidim bo'lar bo'lmas ishlar orqasidan pul topib oilangizni boqasizmi aka? Ha, men o'shdan orqasidan pul topaman, reklama qilaman. YouTube'dan pul tushadi menga, TikTokdan pul tushadi, Instagramdan reklamamdan pul olaman. Nima qilish kerak? Men aytayapman aka sizga, men qaytarib tushuntiryapman aka javob. Yoqmasa bu birinchidan majbur bassizlar aka, sen normalni qattiqlashma aka, normalni bo'l aka. Nima bo'lyapti hozir? O'zingizda turing aka. Men normalni qilmayapman hozir sizga. To'g'ri hamkasiga sopmaymiz aka. Aka sizdan zo'rlari ham hamkamga solmagan meni. Sizga aka tuzilishingizdan aka yaxshi odamga o'xshab turibsiz. Qilgan qiliqlaringiz umuman to'g'ri kelmaydi madaniyatga aka. Shuni bilasiz hozir siz. Aka yoqadimi sizga, yoqmaydi? Men majburladimman sizni. Shart emas yoqmasa ko'rish. Tushunyapsizmi? Normalni bo'lib yurgin, tushundingmi? Nima bo'ladi, normalni bo'lmas. Quppidim-quppidim, nima narsalar degan ekanlar, yig'ishtiring. Nima bo'ladi? Tushundingmi deyapman. Nima bo'ladi? Yoqmayapti senga. Nima yoqmayapti senga? Zo'rmisan shunchalik? Yoqmasa-chi, qo'yib, menga qaraydi. Menga bo'ldi. Yoqmasa, to'xtatamiz. Tushundingmi? Bachi yo'q, menga chiqmaqa. Tinch qarab, aytmayapsizlar, ishlamasam rozi. Nima ishlayapsiz aka? Yangi loyiha YouTube. Gap yo'q. Tinch qolganda patchamni chiqaraman. Agar bilmasiz aka, rozi bilmayman. Bo'ladi rozi. Aka, aka, o'zingiz taniman, lekin kuzatib turaman. Na bilasiz aka, hazil qiladi. Bu aka iltimos qiluvdi. Aka, hazir qildim. Kameralarimizni narab. Sog'lik. Ko'z tushmadimi? Yo, men boshqa xayolga ham kelgan. Chunki bo'ladi-da, menda ko'p bo'lyapti. Bitta bu birinchisi emas-da, bunaqalar ko'p bo'ldi-da. O'shanchi. Yangilik emas-da bu narsa, lekin prank qoyil. Xafa bo'lish yo'q aka. Ya, xafa bo'lish yo'q. Shunchalik nima qilganlaringiz? Yangi prank. Bo'ynimizga qarab bag'aga. Siz yomon chiqdingiz. Ya, uzr birat, lekin gap yo'q, bosinglar. Aytma, siz rasmiyatda ishlash qilib. Reklama chaqirgan o'sha. A biz aktyorimiz edi. O'sha tutish kerak edi. Keyin biz sizni haqiqatan bolajonda o'tirib chaqirdik, lekin reklamagan chaqirgan. Aytdim bolajonda nima reklama emasiz aka. Muxlisimiz sizni rasmiy ishlamoqchimiz bo'lsa, kelmasiz o'shaning uchun. Aravon gapdi. Bosinglar, ijodga omad. Zo'r. Xohlasa degan ekan nomer adi. Aka sizga zo'rlar ekan gap yo'q. Sog' bo'ling. Aka, ya gap yo'q. Mana aktyorimiz juda ham chiroyli qilib, aktyorlik qobiliyati bilan o'ynab berdi. Rahmat aytaman aka sizga. Endi muxlislaringizga bir chiroyli gaplaringizni aytib berasiz. Xo'p, bizni ashaddiy muxlislarimiz, mana Qahramonjonni va yangi aktyorlarni muxlislar hamma-hammalariga rahmat aytamiz. Bizni har bitta ijodimizni qoldirmasdan kuzatayotganlariga, barchalariga rahmat aytib tashakkur bildiramiz. Yangi loyihalar, yangi g'oyalarni mana shu yangi kanallarda, mana o'zimni kanalimda ham degan ekan Official kanalini kutib qo'yinglar. Sizlar bilan degan ekanda originali hamda Qahramonjon hamda bolam otini bilmayman, to'g'risi kim bu, nimaga olganlar, pulni olganda kelaveradi, nima deysizlar? Xullas shunday gaplar. Jigarlar, bosinglar, biz sizlar bilanmiz.
Bir chiroyli ali mashhurlarni aytib bering. Qaysi mashhurlar? Qani joyini aytib beraman, seriozli joyini. Seriozli joyini qaysi joyini? Timbalamaksini aytib bering. Yo'q, yo'q. Ha. Dushmanlarimning eng katta xatosi. Meni xatolarim oldi, birting nima deyapsan sen? Men naqa xato qila olmayman? Meni oldimda tushundingmi degan ekan nagli. Ay nagablar. Yo'q, ekan. Qunduz amakini ko'proq yaxshi ko'raman. Ha, Qunduz amakini? Donlasa aytaman. Qunduz amaki bor, qissa aytar ekan. Qismata aytmasa ekan. Derajalar ekan. Ko'rishamiz aziz.